Farg'onalik ayol kutilmaganda portlagan gaz balloni tufayli dahshatli o'lim topdi. Aytishlarga qaraganda ayol tanasi portlash oqibatida mayda bo'laklarga bo'linib ketgan. U Farg'ona viloyati Rishton tumanidagi Tosh og'olik mahallasida yashovchi ismi sharifi sir tutilgan 32 yoshli ayol edi. Ayol iftorlik uchun taom pishirish ilinjida bo'shagan ballonni gaz to'la ballonga almashtirishga tutingan. Shu topda gaz balloni portlab ketgan. Marhumaning 12 yashar qizi va 9 yashar o'g'li yetim bo'lib qoldi. Mahalliy huquqshunoslardan biri Bahodir Elibayev anchadan beri viloyatdagi boshqa tumanlar kabi Rishton ham gazdan uzib qo'yilganini qistirib o'tdi, deb yozmoqda Hordiq o'z sayti. Shu munosabat bilan marhumaning yaqinlariga sabr tilaymiz.